bugun bizni o'zbeklarni ishlatadigan uchta motiv bor uchta to'rtta motiv bor bittasi to'y masalan kimdir qaysidir yoshda telefon olish uchun ishlashi mumkin qaysidir yoshda mashina olish uchun ishlashi mumkin va ko'p yigitlar man bilaman chet ellarda ishlab kelishadi yoki qiynalib ishlashadi nima uchun dabdabali to'y qilish uchun farqi yo'q uni qanchada topadi qancha topadi qizig'i yo'q o'ziga bitta chegara qo'yib olgan mana shuncha pul topishim kerak shunaqa mashinada ke chiqishim kerak falonchi qo'shiqchini olib kelishim kerak yana mana shuncha osh berishim kerak shunaqa shunaqa kamiga uy remont qilish kerak re, degan gaplar bor qaysidir ma'noda kimnidir bu narsa ishlatayotgan bo'lsa man xursandman bolalar qayergadir borib dangasalik qilmasdan ishlayapti harakat qilyapti pul topyapti o'zini puliga qilyapti balki endi hammaga ham olloh bunaqa g'ayratni bermaganku yoki hammaga ham sabrni bermagan kimdir o'sha işte, rossiyaga boradimi qayergadir boradida ozginadan keyin ishlagisi kelmadi boshqa qilmadi ishga bo'yni yorib bermadi qaytib keladi uncha pul topaman lekin maqsad saqlanib qolgan shunaqa zo'r to'y qilishga maqsad hali ham ichida turibdi to'y qilishim keraki kerak endi bu bugungi umuman hammamizni endi yoshlarni desak yolg'on bo'lsa kerak hammani muammosi sabr yo'qligi diqqat bir narsani ustida ushlab turmaslik oqibatida oson bo'yish tezroq pul topib tezroq o'sha maqsadga yetishga o'rganib qolingan to'ylarni orqasidan endi kelayotgan muammolar shular bo'ladiki masalan bugun kimdir odinx onlayn qimorlarni o'ynayotgan bo'lsa o'zicha hayolida balki ko'pgina pul topib tezroq shunaqa to'y qilib yuboray yoki o'sha xohlaganimdaqa yuray deb o'ylayotgan bo'lishi mumkin chunki endi man aytganim kimgadir motiv bersa hamma ham bu ishni qilavermadiku sabr yo'q hunt yo'q diqqat yo'q shunga sabab bo'lyapti yoki qarz olib to'y qilishga sabab bo'lyapti bu ortiqcha dab yoki ota onani qiynashga sabab bo'lyapti natijada bu hammasi jamiyatda bir xaos keltirib chiqaradida halii bo'shliqni keltirib chiqaradi qiyinchilik anaunga ishga ko'nmaslik boshqa narsalarni o'rnini to'ldirish uchun nimadir qilish kerak jamiyatda shunaqa katta bo'shliq paydo bo'lganki bu bo'shliqni saviyasizligimiz sabab yanada kattalashtirib yuoryapmiz borgan sari yana saviyamiz yo'q yani, biz aqlimiz yetmayapti shunaqa to'y qilmasa ham to'y bo'laishiga oddiy bunga man o'ylaymanki hozir birinchi sababini o'zimcha hozir aytyapman qunt yo'qligi diqqat yo'qligi hozir biz bitta bitta o'tirishda telefonda hammamiz ham ikki soat mayda chuyda videolarni ko'rishimiz mumkin lekin bitta ikki soatlik videoni ko'rmaymiz vaholanki ikkalasiga ham bir xil ko'z nuri ketadi lekin diqqatimiz bir narsa ustida yo'q buni orqasidan ishga ham xuddi shunaqa bo'ladi natijada A, to'y qilishga bo'lgan istak saqlanib qolgani uchun pulni yo qarzga yo boya aytganimdek g'alati noto'g'ri yo'llar bilan topilyapti topilyapti u bitta buzilishga olib kelsa ikkinchisi iqtisodiy tomondan tamam, masalan mana hozir ichimizda akmalxon borlar e, deylik bitova texnikani sotilishi sababi nima shunchalik ko'p miqdorda sotilishi sababi mi? nima odamlar er xotin yashab kir moshina olmagan bo'lishi mumkin umuman televizorni o'sha qadamgi televizorni ko'rib yurgan bo'lishi mumkin lekin qizini erga berayotganda albatta o'sha kir moshinami gaz plita yana nimadirlarni sotib olishga majbur bo'lyapti bu ham qaysidir ma'noda odamlarni yana qiynalishiga sabab bo'ladi nevara ko'rganda yana qizini tug'ilgan kuni qizini tug'ilgan kuni kuyovini tug'ilgan kuni xullas sabab bor nimadir sotib olishga arzimagans arzimaganmi endi bu kreditga chorlayapti chunki u pul yo'q birdaniga yo'q kreditga chorlayapti olingan kreditlar mani o'ylashim bo'yicha bu jamiyatni bugungi kunda qashshoqlashtiryapti kichkina kichkina bo'lishiga qaramasdan sababi topishimizga qaraganda to'laydigan kreditimiz ko'p natijada bu ham bitta minus bo'lyapti kattalaryu kichkinalar bir xil qilayotgan xato sababli bu ham bitta minus bo'lyapti bu hammasiga o'ylashim bo'yicha saviyasizligimiz ilmsizligimiz sabab oddiy ilm to'y nimaligi haqida biz bilmaymiz to'yda nima zarurligi haqida biz bilmaymiz masalan to'yda o'g'il bola uylanayotgan bolaga to'yda eng zarur narsa hamma ham biladi mahr ikkinchisi nikoh o'qib qo'yadigan domla guvoh endi guvoh doim topiladi guvoh hech kim ko'rmadi deganngizda ham guvoh topiladi baribir guvoh doim topiladi lekin ilm yo'qki mahr haqida hech qaysi yigit bilmaydi ko'pincha endi biladiganlar ham bor domlani oldinroqdan aytib qo'yishi yo'q hali man masalan boshqa joyda bilmadim sinfdoshlarim uylanganda ko'pida man guvoh bo'lganman qo'shiqchini bir oy oldin aytiladi videochini bir oy oldin aytiladi zags moshinani borib gaplashiladi iltimos qilinadi yaliniladi vaholanki qo'shiqchisiz videochisiz zagsga chiqmasdan hatto non yoptirmasdan osh qilmasdan ham to'y qilsa bo'ladi hattokida okay, ma man uylanyapman deb shundoq ko'chaga chiqib turib qo'shnilar man uylanyapman deb bo'lsa ham hisobda asli lekin u narsalarni qilinadida domlani yoki mahrga deyilgan pul haqida na ma'lumot bor na aytib qo'yish bor qachonki shu zarur bo'lgan paytda keyin qidirishga tushiladi ag'daada qidirishga bu ham xuddi shu muammo bo'lyapti ilmsizlik agar u uylanayotgan bolada saviya bo'lganda edi o'ylab ko'rardi manga o'zi to'yda nima kerak nima muhim biz shu darajada ahmoqmizki bizga qaysi narsa yaxshi qaysi narsa yomonligini bilmaymiz ilmsizligimiz sabab bor <laughs> topgan pulimizni yoki topadigan pulimizni topmoqchi bo'lgan pulimizni shu to'ydagi behuda dabdabalarga sarflabyuboryapmiz manga qolsa hattoki agar puli bo'lmasa agar puli bo'lmasa arzonroq bo'lsa ham o'sha hattoki osh qilib bermasa ham uylanaversin deymanhali mashhur gap borku <laughs> qayerda <laughs> nikoh <laughs> qimmat bo'lsa zino arzon ketadi qayerda endi agar bizda nikoh qimmatda hozir nikohni o'zi hey, arzon ha natijasini ko'ryapmizda <laughs> bu uchinchi ziyonga qarab ketyaptida jamiyatni yana <laughs> bitta <bizul işi>. buzilishi <laughs> iqtisodiy tomondan buzildik ilmiy tomondan saviyasizmiz va mana shu nimada endi jamiyatni yana bir buzilishiga olib kelyapti chunki zino barakani ketkazadi zino mehr oqibatni qochiradi bir qancha gunohlarga sababchi bo'ladi uni orqasidan jamiyat buziladi oilalarda parokandalik yoki e, bolalar yana a bolalar tug'ilib qolyapti boshqa bo'lyapti nimaga sabab shu oddiy bilmaganimiz to'yda nima zarur nima zarur emas buni faqat yoshlarga to'nkaib qo'yish noto'g'ri hammamiz bilmaymiz deyarli masalan man ham mana shu yerda hozir gapirib gapirib turib o'g'limga to'y qiladigan bo'lsam masalanda unaqa qilmayman xudo xohlasa kimlardir o'rtaga tushadi bunoqa qilmasam bo'lmaydi mana bunaqa qilmasam bo'lmaydi bu qilish kerak bu qilish kerak degan gaplar ha kattalar boshqalar hurmat qiladigan odamlaringiz o'rtaga tushadi ha yoki boshliq o'rtaga tushadi shunaqa bo'ladida keyin natijada chiqib ketyapmanma vaqtida bermasa pov umuman yani, olganda mahr haqida tushuncha bo'lishi kerak bizni yana bitta muammomiz bor masalan o'zbekona muammo asli shariatda sharm yo'q deyiladi deylik qizlarimizga shar'iy ko'nikmalarni o'rgatadigan o'g'illarimizga shar'iy ko'nikmalarni o'rgatadigan yuzimiz yo'q asli g'uzul nima ehtilom nima hammasini o'rgatib qo'yish kerak edi afsus bilmaydi ko'p bolalar mahr nima nikoh nima nikoh shartlari qanaqa qanaqa majburiyatlar bor uni ham hech kim deyarli hech kim bilmadi deyarli kimdir o'zi izlanib o'rganmagan bo'lsa biz ayta olmaymiz bizga ham aytishmagan biz ham ayta olmaymiz shu darajada jamiyatimiz shu darajada qolgan qolganchu bunga ham sabab shu ilmsizligimiz bizga nima yaxshi nima yomonligi biz ertalabdan kechgacha pul topish uchun nima qilish kerak bo'lsa qilamiz kecha dilshod aka aytyotgandilar pul topish kerak bo'lsa nima qilish kerak bo'lsa qilamiz qayda bo'lsa borib olib kelamiz arzoni qayda boshqa kechasi uxlamaslik kerak bo'lsa uxlamaymiz e, yoki dam olgan kelganda ham qandaydir shartnomalarimizni qilamiz yangi Ta takliflarni beramiz mijozlar bilan kelishmoqchi bo'lamiz har <eh bir har bir harakatimiz pul topish ilinjida har bir gapirgan gapimiz Brand. Sizdir. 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 Sizdir.

jamiyatga ya'ni zarar tomonlar bir kun bitta yaxshi do'stimiz bilan o'tirib shu haqida gap va mavzu aynan to'y haqida haqida dabdhaqida otdi do'stimiz ham yaxshi bitta fikr berdi shu gap bir joydan chiqib ketdi aynan dabdabali to'ylar hozir jamiyatimizdabo't foydali tomoni ham bor ekan iqtisodiy tomondan ko'pchiligimiz e'tibor bermas ekanmiz bu narsaga va aynan o'sha urf odatimiz ko'p ko'p sohalarni rivojlanishiga hissa qo'shadi deyarli hamma shu to'y bo'lishidan foyda ko'raran shu dabdabali endi so, uh, mm -hmm. man qoralayman haqiqatda hozir boya aytganingizdak qarz olib kredit olama o'zia imkoniyati yo'q lekin kimgadir taqlid qilib o'sha dabdabalik to qilishga harakat qiladigan odam qoralayman lekin shunaqa nalaqadagi mm -hmm. insonlar borki ularda pul bor ular yoki na ehson qiladi yoki na biznesga tikadi faqat uyda sandoqda sefda chirib yotadi o'sha ko'kanalab yotgan pulni jamiyatga olib chiqib iqtisob foydasiga aylanish uchun pulni surib yuborish uchun ya'ni o'sha pulni faqat ikki yo'l bilan olish mumkin bo'ladi yoki uyda bir xudo ko'rsatsi musibat bo'lsa majburiyatdan olib chiqishi mumkin yoki to'y uchun sarflaydi ungacha o'sha pul to'planib to'planib balkim yuz yil o'tar balkim o'n yil o'tar balkim hech kim bilmas bir joyda ko'milib ketar o'sha pul qolib ketadi aynan o'sha nabaqadagi insonlarni pulini xalqqa olib chiqishga jamiyatga olib chiqhsha iqtisodda rivojlanishga hissa qo'sharkan o'ylab ko'rdim man deyarli o'n uchta odam o'tirgan bo'lsa o'n ushxu soha vakillarimiz to'y bo'ladigan bo'lsa birinchi o'rinda oziq ovqat sohasi yuradi ya'ni kartoshka sotadigan do'stimiz bugun ellik kilo sotgan bo'lsalar ertaga to'y sezon boshlanib besh yuz kilo sotishlar yoki besh dona sotishlari mumkin yoki bitovoy texnika sotadigan do'stimiz bitta televizor <laughs> sotganlarda ikkita televizor sotadilar yoki televizorni kattarog'ini sotadi yoki konditsionerq shunaqa oblad qurilish mollarida to'y qiladigan o uyni remont qiladi овой olaman deydi bostr olaman gilam olaman deydi har narsa qilaman deydi mebel sohasini olsang mebel yana bir yangi olib keladi qaysi sohani oladigan bo'lsangiz ham faqat pul aylantirib kirib shu bitta to'yni orqasidan ya bir yigirmaa o'ttizta soha vakillarda pul aylansh boshladi lekin boshqa sohani man o'ylab o'ylab top olmadim aynan o'sha sohani yurishidan ziyon ko'ridi <imitation> yo'q boshqa narsa yo'q demoqchiiz shuncha odam foyda ko'radi yoki pul aylanadi deb ayta olmaysizmi Masalan, deylik qurilish sohasida yoki ta'lim sohasida umuman bir shunga o'xshagan qanaqa soha bo'lsa ham sabab sabab ha sabab to' bitta sababda endi sabab sabab keltiradigan bru bir holat yo'qd aynan o'sha chirib yotgan ko'kan yotgan yoki seyfda qamalib yotgan pulni tashqariga olib kib ishlatish shunaqa holat bor ko'p unaqa inson ya'ni o'ylasangiz bir kunda deylik shahringizda nechti to'y bo'ladi bir yilga o o'n mingta to'y bo'ladiutun namangan viloyatini oladigan bo'lsaz ko'proq am bo'ladiobeka oladigan bo'lsaniz yuz ming bo'ladi balkim bir yilda bir millionta to'y bo'ladi bir millionta to'y o'rtacha hisobda o'n ming dollardan pu tashqariga olib chiqsa ya'ni cho'ntagidagi pulniishlas uchun olib chiqsa qancha iqtisodga foyda keltiradi bu faqat to'yxona foyda ko'radi degan yo'q undan hamma hamma foyda ko'radi faqat bitta e'tibor beramiz gapingiz bo'ldimi aka to'y sezon boshlandi to'y sezon boshlandi deb qolmadi

pulni yurg'izib yuborishga sabab eng katta sabablardan bittasi to'y lekin man o'ylab qoldim hozir siz gapirayotganingizda o'ylab qoldim dunyoda eng dabdabali to'y qilish bo'yicha hindlarni oldiga tushadigani yo'q hindiston eng qimmat to'ylarni hindiston qiladi rekordlar qo'yib tashlagan